O'zbekiston Sog'liqni saqlash vaziri Amrullo Inoyatov boshchiligidagi delegatsiya AQShga safari doirasida Janubiy Karolina tibbiyot universiteti prezidenti David Cole bilan uchrashdi. Muloqotda qayd etilganidek, Charleston shahrida joylashgan mazkur oliy tibbiyot o'quv yurti bundan salkam 200 yil avval tashkil etilgan, xalqaro reytingda 56-chi pog'onada e'tirof etiladi. Universitet 6ta: tibbiyot, farmatsevtika, hamshiralik ishi, oliy maktab, stomatologiya va sog'liqni saqlash kasblari kollejlaridan tarkib topgan. Muassasani yiliga 3000 dan ortiq talaba tamomlaydi. Uning qariyb 25 ming kishilik jamoasi xalqaro darajada tan olingan professor, o'qituvchilar va shifokorlardan iborat. O'quv yurtining 10 qavatli tibbiyot markazidan universitet klinikasi, psixiatriya instituti va bolalar shifoxonasi o'rin olgan. Eng muhimi, bu yerda yo'lga qo'yilgan ilg'or ta'lim standartlari va innovatsion o'qitish metodikalari xalqaro miqyosda yuksak e'tirof etiladi. David Cole 2014 yildan buyon mazkur oliy o'quv yurtiga rahbarlik qiladi. Shu davrda bu yerda keng ko'lamli o'zgarishlar ro'y berdi. Xususan universitet tibbiy xizmat va telemeditsina dasturlari bo'yicha mamlakatda yetakchilardan biriga aylandi. Shu bilan birga muassasa tarkibida MUSK Shawn Jenkins Children's Hospital zamonaviy bolalar shifoxonasi qurildi. Universitet klinikasi ketma-ket 8 yil Janubiy Karolinadagi eng yaxshi shifoxona sifatida e'tirof etilgan. Uchrashuvda delegatsiyamiz a'zolari mazkur o'quv yurti bilan o'zaro hamkorlik istiqbollarini muhokama qildi. Xususan sog'liqni saqlash sohasi bo'yicha rahbar kadrlar tayyorlash dasturini amalga oshirish uchun Janubiy Karolinada maslahatchilarni jalb qilish, universitet mutaxassislari ishtirokida pedagoglar malakasini oshirish, qo'shma ilmiy tadqiqot loyihalarini ro'yobga chiqarish kun tartibidagi asosiy masalalar qatoridan joy oldi. Muloqot so'ngida Janubiy Karolina tibbiyot institutidan yurtimiz tibbiyot oliy o'quv yurtlariga mutaxassislar jalb qilishga kelishildi. Ya'ni ushbu hamkorlik doirasida Janubiy Karolina tibbiyot universiteti bilan talabalar o'qituvchi professorlar almashinuvi yo'lga qo'yiladi. Charlestonda stajirovka o'tash imkoniyati yaratiladi. Bundan tashqari bolalar jarrohligi, pediatriya, umumiy xirurgiya, onkologiya, anesteziologiya, reanimatsiya kabi yo'nalishlar bo'yicha aloqalar kengaytiriladi. Janubiy Karolina tibbiyot universitetida Global Health va Global Surgery dasturlari amalda. Bu talabalar, o'qituvchilar, yosh shifokorlar uchun Janubiy Karolinaga kelib bilim va mahorat oshirish borasida ajoyib imkoniyat. Qolaversa, bu o'qitish metodikasini takomillashtirish uchun o'zbekistonlik hamkasblar bilan bevosita ishlash imkonini beradi. O'z navbatida, O'zbekistonda o'qitish va bemorlarni davolash jarayonlarini yaxshilash uchun yo'naltiriladigan qisqa va uzoq muddatli grantlar taqdim etiladi. Bunda AQSh universitetlari mutaxassislari davolash metodikalarini ommalashtirish, sog'liqni saqlash vazirligiga ustuvor yo'nalishlarni belgilab olishda ko'maklashish maqsadida yurtimizga yuboriladi. Shuningdek, delegatsiyamiz a'zolari Janubiy Karolina tibbiyot universiteti klinikasida bo'lib, bu yerda yo'lga qo'yilgan zamonaviy diagnostika va davolash usullari, innovatsion tibbiy texnologiyalar hamda yangi usuldagi murakkab jarrohlik operatsiyalari bilan tanishdi.